Menga qara. Meni mol-mulkimni qachon qaytarasan? Men sizdan hech narsa olmaganmi? Ertadan boshlab Nozima, Farhod alohida yashashadi. Tushunmadim. Alohida yashaydi? G'aybullarni qo'rqitib qo'yish kerak. Juda haddidan oshyapti. Chol qayerda? Ano Jahongir bilan qanaqadir choyxonaga borishar ekan. Menga javob berib Qanaqa choyxona? Oldingi qimarozlarni choyxonasimi? Bilmayman. Ha, Keldik. shu yermi? Ha, shu yer. Men bu choyxonani yaxshi bilaman. Eski qimarozlarning joyi-ku. Siz izlagan barcha ko'rsatuv va seriallarning to'liq qismlari endi Sevimli YouTube sahifasida. Premyeralarni birinchilardan ko'rib boring. Obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib, hech bir qismni o'tkazib yubormang. Oyjon, boshida meni mesishmadi. Chunki u yoqda o'zim tengi bolalar ko'p ekan-da, Oyjon. Ularga men sport o'qituvchisi bo'ldim. Ha. Keyin o'qituvchim natijalarni e'lon qilganlarida butun sinf qarshi chalvordi. Yo'q-e. Lekin sal g'alati bo'ldim. Bu hammasi seni mehnatingning hosili. Yo'q. Bu sizning mehnatingizning mevasi, Oyjon. Keyin nima bo'ldi? Guruhimdagi bitta bola bilan gaplashib qoldim. Ko'rinishdan to'pi-tuzi bolaga o'xshaydi. Gaplashib keldik. Keyin bilsam, oyi, u bola g'irt narkoman ekan, Oyjon. Tushunmadim, narkoman? Menga qara qizim. Bunaqalardan uzoq yur. Xavotir olmay, oyi. Tuzalib chiqqan ekan. Hozir o'qiyotgan ekan. U ham ayolsamoqchi ekan, Oyjon. Mayli, insof o'ziga bersin. Har bir bandani to'g'ri yo'ldan adashtirmasin ekan. Bo'pti. Kiyimingni almashtirgin. Men ovqat suzaman. Xo'p. Xotining homilador. Erta indin farzandli bo'lasan. Olib qolsam-mu? Keyin xotiningami, bolangami bir narsa bo'ladigan bo'lsa, hayoting buzilib ketsa, keyin yana men aybdor bo'lamanmi? Men o'zimga kelishim kerak. Bu haqida keyin gaplashamiz. Bora qol. Endi do'stim, hoynahoy bir maqsad bilan kelgansiz. Rostini aytavering. Bizga nima xizmat? Do'stim, ancha o'zgaribsiz-ey. Ha, endi o'yinchilar bilan o'ynayverib, ancha fikrlaydigan bo'lib qolar ekansan. Ha. Mo'jiza qurilish kompaniyasiga siz pul tikasiz deb eshitdim. Shu rostmi? Ha, rost. Men tikanman. Yaxshi. O'sha loyiha meniki edi. Afzal deganlari bu loyihani olib chiqib ketdi o'g'irlab. Afzal meni kuyovim bo'ladi. Bilaman.
juda ham yaxshi bilaman. Do'stim, shu loyihani to'xtatishga iloji bormi, yo'qmi? Nimaga to'xtatish kerak? Yaxshi yurayotgan loyiha bo'lsa, yoki o'sha loyihani menga soting. Siz pul tikkanmisiz? ha, Demak, sotishga haqqingiz bor. Sarf qilgan pulingizni ortig'i bilan olasiz. Ikkalamiz hamkor bo'lamiz. Afzalli esa o'yindan chiqaramiz. Bu ko'rmamak bola tavbasiga tayinish kerak. Palakat. Basharing qursiz. Nima yotish bu? Nima yotish bu? A? Oyjon, siz kasalxonada edingiz-ku? Xo'p, kasalxonada bo'lsa nima? O'lib qopmanmi? Nima bu ahvol? Nimaga hech qatni tozalamagansan? Oyi, bu bizning uyimiz emas-ku. Nimaga tozalayman? Cholingiz ham kech keladilar. Hamma narsani biladi, jinni sezib yuribdi. Menga gapirdi, haydab boradi keyin sizni. Xo'p, hozir yig'ishtiraman. Voy tavba. Qanaqa kelinsiz o'zi? Qaynona больницада bunda ovqat tayyorlab jo'natib borayam demaysiz-a? Oyjon, kasalmassiz-ku? Mayli, nima qilibdi? O'sha yerda yotibman-ku. Keyin hamma o'zi kasal ko'rgani borsa, hamma ovqat olib kelsa kerak. Men boshqa odamlar olib kelgan ovqatni yeya olmayman. Keyin o'zingiz hamma narsani berib yuboryapsiz. Mana, maza qilib yeb o'tiramiz. Bildim, mana, cho'chqacha bo'lib o'tirganingizni. O'zimga parhez ovqatim bor. Detokslarim bor. Aytaman-ku, hammasini мясорубкаdan chiqarib, sokovijmalkadan chiqarib olib keling deymanmi? U bu narsa bormi o'zi yeyishga hozir? Xo'p, bo'ladi. Hozir tayyorlab beraman. Bo'l tez. Oyoq kiyimingiz. Tasha. Basharing qursin. Qo'lingni yuv oyoq kiyimdan keyin. Xo'p. Indamasa boshimga chiqadi-ey. Siqir, yegan joyini ham. Bo'laqa. Ha, barakalla oğlum, barakalla. Doda, u yerda shunaqangi aqlli bolalar bor ekan. Hammasi natijaga erishgan. Ko'rdingmi bolam? Sen ham o'qisang, ulardan ham zo'r bo'lib ketasan. Qayda? Meni kallam unaqa yaxshi ishlamaydi. Senga o'zim tabiiy giyohlardan miyani shunday rivojlantiradigan giyoh tayyorlab beraman. Uni ichsang, zo'r ishlaydi. Zarina bor-u, juda aqlli ekan. Ko'rib havasim keldi. Men undan yordam so'radim. O'rgataman dedi. Yaxshi. Sen o'qigan bolam. Odam yoshligida ilm olish kerak. Keyin o'quv markazimiz bizani Londonga olib borar ekan. Haligi bobo, dadamdan pul olib berasiz? Albatta. Ko'ndiramiz. Sen o'qisang bo'ldi.
anu hunarlaring boru, anu. O'shalarni tashlasang, albatta olamiz. Ey, senga dadang dunyoni olib beradi. Ey, menga qara. Idishlarni chala yuvmayapsanmish qilib? Yo'q, yaxshilab yuvyapman. Doda, birinchi kelganda rosa jinni bo'lgan ekanman, ha? Hozir eslasam kulgim keladi, to'g'risi. Bilasanmi bolam? Odamni mehnat tarbiyalaydi. Sen mehnat qilishga o'rganyapsan. Ertaga ana hovlidagi yerlarni chopasan. Ikkalamiz gul ekanmiz. Xo'p, siz nima deysiz shu? Barakalla. Barakalla o'g'lim. Choyingizni yangilab beraymi? Yo'q, bor choy bor. Rahmat, ishlaringni qilaver. Sodiq Turg'unovich, nima bo'ldi? Kutamiz. Sal ko'ngandek bo'ldi. Lekin aniq javob aytmadi. Ofisga olib borib qo'yaymi? Yo'q. Kasalxonaga boramiz. Hop. Siz qayerga olib borib qo'y desangiz, olib borib qo'yaveramiz. Agarda shu ish o'xshasa, biz yutamiz. Menimcha u kuyovga qarshi bormasa kerak. Endi odamzodda ukam bilib bo'lmaydi. Menimcha qaynota kuyov orasi yaxshi emas. Men ularni nozik joyidan tutdim. Ha, xo'jayin. Siz bilasiz qanaqa zarba berishni? Shunaqa. O'rgan. Men bilan yurgan odam muloqotda o'rganadi. Xo'p bo'ladi. O'qidingmi? O'qdim. Shundoq bo'lsin. Qaranglar, amin. Tinchlik xotirjamlik. Amin. Ketdik. Xo'p. Ha, opa, tinchlikmi? Chaqirdingiz? Ichim yonib ketyapti. Sizda uyingizni muammosi hech ham tugamaydi. Tugamayapti. Sendan boshqa hech kimim yo'q. Onam bormi? Dardimni aytib yig'laydigan. Yana nima bo'ldi? Ana kichkina iloncha o'g'limni bag'rimdan yulib olib ketyapti. Alohida yashagisi kelib qopti. Opa, bu gap yana qayerdan chiqdi? Pochchang borsa, otasi shu shartni qo'yibdi. Pochchang esa rozi bo'lib ketdi. Hozir narsalarni yig'ishtiryapti. Yaxshi ish bo'lmabdi. Ne umidlarda shu qizni kelin qilgansiz. Bu iloncha men o'ylaganimdan-da ayyor chiqdi. Ko'rding-ku? Bitta qulupnayni bahona qilib chiqib ketdi. Yana kamiga hamma aybni menga to'nkadi. Shart ham qo'ydi. Yana kim yomon? Sohiba yomon bo'lib qovurdi. Bo'pti, opa. Bular ish bo'pti. Mayli, bo'lak bo'lib yashab ko'rishsin. Nima ham qilardingiz boshqa? Men navaramni ko'tarib katta qilmaymanmi? Yolg'iz o'g'limni bolasini ko'rmaymanmi? Begonani bolasiga o'xshab 15 kunda mehmon bo'lib ketadimi? Ey xudoyim. Opa, balkim shunisi ma'quldir. Bunaqada kasal bo'lib qolasiz. Ko'p ham o'zingizga olavermang.
Farhod ham bitta xotinni eplolmaydi. Gapi ham so'zi ham o'tmaydi. Farhodni ketgisi yo'q. Oyi, siz nima desangiz shu deyapti. Xotinini oldiga borsa, g'ing deyolmayapti. Men nima qilaman? O'g'limni sog'inib o'tiramanmi? Opa, qo'ying. Koyinmang. Qaynonamni endi tushunyapman. O'sha paytda qaynonamga rosa qiyin bo'lgan ekan. Qaynining janjal qilmadimi? Ozgina qildilar. Rozi emasman dedilar. Lekin dadajon ovozlarini o'chirib qo'ydilar. Oyi, qaynonam o'zi ham xuddi shunaqa dadajonni olib chiqib ketgan ekanlar. Rostdanmi? Dadajon gapirayotganlarida eshitib qoldim. Qaytar dunyo, chi deysan dedilar. Bu jon yig'lab qolgan ekanlar. Qaytibdi-da o'ziga. Dadajonni oylari bir o'zlari qolib ketgan ekanlar. Oyjon, bu yoqda bolam turmayapti, joy almashtirishim kerak deb qari qaynonalarini tashlab chiqib ketishgan ekan. Qaynotang aytdimi shuni? Hammasini o'z quloqlarim bilan eshitdim. Mayli. Alohida chiqib ketsanglar hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Xudo xohlasa, aytganingiz kelsin. Bo'pti oyi, narsalarimni yig'ishtirishim kerak. Xo'p. Bo'pti. Banu. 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 Tövbe. Hemşire. Oyi. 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 Rustam. Senga aytgan edim-ku, qiyin bo'ladi deb. Yolg'iz qolib ketasan degandim-ku, bolam. Ancha o'zingni oldirib qo'yibsan. Oyi. Zulfiya kelmayapti. Bordim, iltimos qildim. Mendan u qattiq xafa. Yuzimga tuzukroq ham qaramayapti. Dilini og'ritding. Nima qilay, oyi? Xato qildim. Borib kechirim so'ra. Borolmayman-da, oyi, borolmayman. Betim chidamaydi. U meni ko'rishni ham istamayapti. Boraver, bolam. Boraver. Bir kun keladi. U seni kechiradi. Zulfi yaxshi ayol. Boraver, bolam. Boraver, bolam. Boraver. Boraver, bolam. Oyi? Boraver. Oyi. Boraver.
Oyi, U seni albatta kechiradi. oyi. Boraver. Oyi. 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 Hamshira! Labbay, Qani Bonu? hozir xonalarda edi. Ha, yo'q-ku. Tashqariga chiqqan bo'lsalar kerak. Va tashqariga nima chiqadi o'zi? Mazasi bo'lmasa, hushdan ketib qolsa kim javob beradi? Hozir topamiz. Boring toping. Tavba. Dushmanlarimdan birontasi zarar yetkazgan bo'lsa-chi. It's kind of sad, but I think that this guy has potential to be true chat, you know, like ko'rdingmi? something like this. Ingliz tili. But he cannot escape Mog from Saludon, you know. Saludon is very strong man. No, but I think he need to Dada, strange Ko'ryapsanmi? Clav or something, you know. Bu ancha o'ziga kelib qoptimi? They Shunaqa. it's Senga kinda sad, but I think tarbiyalayman deganmidim? potential to be true chat, you know, like Mana ko'rib turibsan. something like this. But U ishlarni qiladi. he cannot escape Mog. Hamma ishlarini qilib, keyin yotadi. Saludon is very strong. Asosan shu, ingliz tiliga But tayyorlanadi. I think he need to strange maxing, you know. Clav Ish qilib. or something, you know. Yarim yo'lda tashlab ketmasmikin? Bilasanmi o'g'lim? Shu menimcha shu o'g'ling bir qizni yoqtirib qo'ygan. Tinmay o'sha qizni gapiradi. Dars qilsa ham, ko'chaga chiqsa ham, ovqatlansa ham, o'zaro gaplashib o'tirsa ham shu Zarina deyveradi. O'sha qiz yuqori bal olgan ekan. Shunga havas kelyapti. Tushunarli, dada. Buni qanaqa qilib tarbiyaladingiz? Bilasanmi o'g'lim, bolaga mehr kerak. U nimani xohlayapti? O'shani bilish kerak. Senlar uni eshitmagansizlar. Xotining o'zini yo'lida bo'lgan. Sen o'zingni ishlaring bilan, yurishlaring bilan yurgansan. O'rtada bola tarbiyasi esdan chiqqan. Hali inaqa odatlari nima bo'ldi? Hammasini bitta yo'q qildim. Hozir sekin yomon illatidan uzoqlashdi. Yo'q. Bo'lishi mumkin emas. Dada, shuncha shifoxonalarda davolatib chiqdim, bo'lmadi-ku. Siz qanday qilib davoladingiz? Men tabiiy giyohlardan, haligi miyani rivojlantiradigan o'tlardan damlama qilib berdim. Avvalo bolani ongini tozalash kerak. Ong sog'lom bo'lsa, qolgan narsa hammasi sekin ketadi. Ko'z tegmasin. Natija yaxshi. Ishonmaysanmi? Yo'q. Dada, lekin men bir ish qilib keldim. Boya kelganimda kitoblarning orasiga bir dori berkitib qo'ydim. Qani kuzatamiz. Ana shuni bekor qilsan o'g'lim. Nimaga? Doda! Doda qarang!
Nima siz ham tabletka ichyapsizmi? Bu qanaqa tabletka? Anaqa tabletka bor-ku, o'sha. Yo'q, xudo asrasin. Men bunaqa tabletkalarni ichmayman, o'g'lim. Balki bo'ldi. Buni haligi eski oldingi paytda ichganingdan qolib ketgan bo'lsa kerak. Menga qara, mana buni ushla. Ol. Buni ana axlatga tashlab bor. Senga kerakmi yo? Bu qimmat-ku. Mayli. Qimmat bo'lsa ham senga kerakmi? Nega jimsan? Kerakmi? Yo'q. Ha, barakalla. Senga kerak bo'lmasa, menga ham kerak emas. Tashlab. Choyni ham yangilab kel. Bora qol. Xo'p. Bora qol. Ko'rdingmi? Ha. Aytgandim senga. Tashlagan deb. Hozir umuman bunaqa dorilarga qiziqmaydi. Miyasida faqat o'qish. Keyin ana qiz. O'qish o'sha qiz. Ha, demak, yaxshi tomonga o'zgarish bor, o'g'lim. Katta rahmat dada. Baraka toping. Bitta mashina qarz bo'ldi menga. Kattasidan olib beraman. Axir buni davolashga shuncha puling ketarmidi? Ha, to'g'ri. Rahmat. Mashina olib bermasang ham sog' bo'linglar. Voy, Sodiq Turg'unovich, Qayerda yuribsiz? men pastda o'tirdim. Nima bor edi pastda? Qachondan bir poyla o'tirman chindaga o'xshab. Bir og'iz aytib ketsangiz bo'ladi-ku. O'sha joyga kerak bo'lsa, o'zim olib boradim, aylantirgani. Nima bo'ldi? Mendan xavotir oldingizmi? Meni yo'qotib qo'yishdan qo'rqdingizmi? Shunaqa. Bu safar biror joyga boradigan bo'lsangiz, iltimos qilaman. Meni ogohlantirib keting, xo'pmi? Bu narsa boshqa takror bo'lmasin. Xo'p bo'ladi. Ma'qulmi? Juda go'zal. Meni yo'qotib qo'yishdan qo'rqyapti. Demak, mensiz yasholmaydi. Ana shunaqa gaplar, o'g'lim. Ke bolam, o'tir. Menga bering, men qo'yaman. Yo'q. Men o'zim qo'yaman. Dada, shu choyni menga bermadingiz-da. Yo'q. Men o'zim quyib ichsam maza qilaman. Shuning uchun navaramga ham shuni o'rgatganman. Hamma narsani o'rgatibsiz-ku, shu choy qaytarishni, choy uzatishni o'rgatmabsiz-da. Ha, yo'q, biladi, hammasini biladi. Dada, menga bergan va'dangiz esingizda-ya? Qanaqa va'da? Esingizdan chiqdimi? Nima edi? Bolam, dadangni esdan chiqmaydi.
Shunchaki eslolmayapti. Bir eslatib qo'y. Meni 3-yil maktabiga olib kirib qo'ymoqchi edingiz-ku. Ha, umi o'g'lim, borasan. Albatta borasan. Imtihonlaringni topshirib olsang, albatta jo'nataman. Men 3-chi bo'lishim uchun rus tili, ingliz tilini yaxshilab o'rganyapman. Yaxshi. Uchuvchilar o'g'lim, sog'lom, jismonan baquvvat bo'lish kerak. Endi bundan buyog'iga birorta bir sport mashg'uloti bilan shug'ullansang ham yaxshi bo'lardi. Nima dedingiz, dada? Nimalar deyapsan? Ot minyapti. Ha, yo'q. Chop turib ot minyapti. Har kun ertalab ana ergash chavandozning otini olib, chop turib minyapti. Rostdanmi? Ha, ergash chavandoz ham otdan ustozi. U ham yaxshi, dada, lekin haligi kurashmi, karatemi, bokskami borsang, endi qaysi biriga qiziqsang-da, jismonan baquvvat bo'larding-da. To'g'ri aytayapti otang, to'g'ri. Bo'ldi, o'rtalarimdan surishtirib ko'raman. Endi o'g'lim, mayli. Bu aytayotgan narsalarimiz hammasi sekin astalik bilan bo'ladi. Hozir kirib darsingni qilgin. Ingliz tilidan sal bo'shroq. Ha, shuni tayyorgarligini ko'rsin, bora qol. Xo'p. Barakalla. Qoyilmisan? Dada, bolam ancha o'zgaribdi. Men buni tarbiyalay olmasam kerak deb o'ylagandim. O'g'lim. Bu dunyoda hamma narsani iloji bor. Eng asosiysi bolaning ko'nglida ishonch urug'ini sepish kerak. Agar shuni eplolsang, albatta u unib hosil beradi. Xavotir olma. Ancha o'ziga kelib qoldi. Xudo xolisa hammasi yaxshi bo'ladi. Rahmat, dada. Gullar uchun rahmat. Arzimaydi. Endi uyga bora qoling. Siz yoshingizda odam o'zini urintirishi kerak emas. Dam oling. Bonu. Dam olish qayerda? Ishlash kerak. Yana qanaqa ish? Afzalni dumini tutdim. Unga pul berayotgan odam uni qaynotasi bo'lib chiqdi. Meni og'aynim, yaqin do'stim bo'lib chiqdi. Ko'rasiz, yaqinda Afzal oyog'imga tiz cho'kadi. Banu. Meni sindirmoqchi bo'lganlarni o'zim sindiraman. Qaynotasini qayerdan topdingiz? Siz meni bilmas ekansiz. Men yerni tagida ilon qimirlasa bilaman. Tushundingizmi? Men bilan o'ynashmoqchi bo'lganlar bilan avval yaxshilab o'ynayman. Keyin bo'lsa jonini sug'urib olaman. Bu menga tekisib gapiryaptimi? Tushunmadim. Yo biror narsani sezib qoldimikin?
Jimib qoldingiz. Shunchaki. Ba'zida biram jahldor bo'lib ketasizki. Siz qo'rqmang. Boshqalarga jahl qilsam ham sizga qilmayman. Uyga bora qoling. Men dam olishim kerak, boshim aylanyapti. Ertaga kelaman. Bugunliyam o'zingizni ham ehtiyot qiling. Xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Yaxshi dam oling. Yaxshi yetib oling. Hop. Oyi, Ha, Zulfi. Rosa charchabsan-a? ha. Charchadim. Oyi, sizga bir nimani aytishim kerak. Nimani aytmoqchisan? Pulni. Sevara solib qo'yganini aytmoqchimisan? Siz qayerdan bildingiz? Men hammasini bilaman. Rustamdan xafa bo'lganingni ham, uni kechirmaganingni ham. Sendan iltimos, o'g'limni kechir. U sensiz qiynalayapti. Bechorani ahvoli yomon. Meni desang Rustamdan xabar ol. Qo'ying, oyi. Ayol kishi kechiruvchan bo'lishi kerak. Er kerak bo'lsa kechirasan. Bolang otasini bag'rida katta bo'lsin. Sen bolani otasiz katta qilishga haqqing yo'q. Haqqing yo'q. Haqqing yo'q. Haqqing yo'q. Haqqing yo'q. Haqqing yo'q. Oyi. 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 Oyijon, nima bo'ldi? Tinchlikmi? Tuzukmisiz? Hujumga o'tmasam bo'lmaydi. Birinchi etap tugadi. Uni o'zimga o'rgatib oldim. Endi bo'lsa sekin yalintirishni boshlash kerak. Bo'yni nozik joyini ushlab oldim. O'ziga qarshi ishlatishim uchun nima qilsam ekan? O'yla, nazokat, o'yla. Alo. Alo. Opa, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, nazokat, yaxshimisiz? Rahmat. Menga erizi kasalligi borasida analiz qog'ozlari kerak. U men
Endi yo'q. Opa, ertaga menga o'sha qog'ozni topib berasiz. U analizlarini yashirib yuradi. Opa, necha yil xotini bo'lgansiz? Yordam bermasangiz bo'lmaydi. Hamma narsa ochilib qoladi. Mayli, harakat qilaman. Sizga ishondim, opa. Eslatib qo'yay. Ikkalamiz bir kemadamiz. Agar men cho'ksam, siz ham cho'kasiz. Siz cho'kmaysiz. Men bunga ishonaman. Ertaga nima bo'lishini bilmayman. Qog'ozlarni topib bering. Xo'p bo'ladi. Oyjon? Nima bo'ldi? Tushimga oyim kiribdilar. Tavba. Hammasini aniq-tiniq ko'rdim. O'lganlar tirik deb bekordan bekorga aytishmas ekan. Nima dedilar oyjon? Men kim pul olganini hammasidan xabardorman dedilar. Oyjon, ruhlar hamma narsani ko'rib turishadimi? Shunaqa bo'lsa kerak. Keyin meni qattiq urishdilar. Keyin bolangni otasiz katta qilishga haqqing yo'q dedilar. Oyjon, buvam Rustam amakini kechirmaganingizni bilibdilarmi? Bilibdilar. Qara, tushimga kirib men bilan gaplashdilar-ya. Oyjon, men qo'rqib ketyapman to'g'risi. Qo'rqma. Bolam, o'liklardan emas, tiriklardan qo'rqish kerak. Qo'rqma. Oyjon, suv olib beraymi, suv ichasizmi? Kerak emas, yot. Yot oqa, yot, qo'rqma. Hammasi joyida. Yot, qo'rqma. Xo'p. Tushunmadim. Kechagina bozorlik qilib keluvdim. Haqqa yo'q bo'ladi. Bu xizmatchi dangasa desam, qo'li ham egri shekilli, ha? O'zi ham menga boshdanoq yoqmagan edi bu. Turq sovuq.
Allo. Alo, nazokat. Menga qarang. Siz topgan xizmatchingiz bor-ku? O'sha ertadan ishga kelmasin. Nimaga? Nima bo'ldi yana? Birinchidan, ovqat qilinmagan. Qozon bo'sh. Ikkinchidan, muzlatgichi ham bo'shatib ketdi. Kechagina bozor qilib kelman. Uni ustiga ko'ylak ham yuvilmagan. Hamma yoq iflos. O'zi bu qizga nima uchun pul to'layapman? Undan ko'ra Nosirboyga iltimos qilsam, ovqat qilib ketardi. Meni kechiring. Men aytgandim. Ovqat qilma deb. Muzlatgichdagi narsalarni ham olib ket, baribir achib qoladi, uvol bo'lmasin degandim. Nimaga achiydi? Endi men yo'qman-ku uyda. Bo'lmasa buyurtma qila qoling. Boshim aylanishi sal ketsa, borib ovqat qilib beraman. Yo. O'zi mazaz yo'q, kerak emas, ovora bo'lmang. Bo'pti. Bu narsa qilarman o'zim. Bitta uxlab tursangiz tong yotadi. Bu yerga kelsangiz birga choy ichamiz. Mayli, yaxshi dam oling. Xo'p. Yaxshi o'tiring. Oy. Qariganimda och qolaman deb o'ylamagandim, ha. Restoranga olib borgin desam, haydovchi yo'q. Mashina ham haydab ketgan. Bular qip-qizil boshimga balo bo'ldi-da. Bolalaring ahmoq bo'lsa, bir xotirjam yasholmas ekansan. O'g'lim takasaltang desam, kelinim ham qolishmaydi. Qaysi farosat bilan birovni uydagi ro'zg'orni olib chiqib ketadi. Yaramas, hozir boray, dabdalasini chiqaraman. Savdoboy, kuning shularga qoldim-a. Non bilan choy. Bu yog'iga qatiq. Agar Manzura yonimda bo'lganida, tepib osh qildirardim. Yema ichma bo'l baxil, boy bo'lishingga men kafil. Bu nima o'tirish? Dadangni biz sindirib qo'ydik. Ham oilasidan, ham onasidan ayirdik. Senda gap bor. Qanaqa gap? Xullas, men eringga bergan pullarni qaytarib oladigan bo'ldim.